Mana, assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Xo'p, bizni подписчик larimiz kechqurun demasdan, mana yarim kechasi kelib, 195 motor Zubr motoblogimizdan xarid qilib ketishyapti. Oldingi safar списать ga olaman deb harakat qilganda, Nasib bo'lsa, uni ham olamiz. Ha, uni endi bu yil bahorga qoldirdi. O'rniga Zubrdan xarid qildi. Aka, nima deysiz mana bizni подписчик larimizga? Siz ham bizni подписчик imiz ekansiz. Akalar, mana shu Qashqadaryo bo'yicha eng arzon, eng sifatli mahsulotlar mana shu yerda. Ham ishonchli. Kelingizlar, mana shu yerdan xarid qilingizlar. Tushunmagan joylaringizni bemalol tushuntirib beramiz. Заводской defektiga garantiya beramiz. Biz boshqa sotuvchilarga o'xshab, yo'q, biz tushunmaymiz, biz boshqa bir ustiga so'rab ko'ring degan narsalar yo'q bizda. Bizni hammasini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib tushuntirib beramiz, o'rganib olgunizcha. Ha, o'rgangandan keyin o'zlari bizga o'rgatishadi. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.